assalomu alaykum barchaga bugun sizlar bilan asosva n grammatikalarimizni o'zaro farqini ko'rib chiqamiz ushbu grammatikalarimiz ya'ni sababni ifodalovchi grammatika bo'lgani bilan ayrim nuqtalarda farqlanadigan xususiyatlari bor demak ketdik birinchi farqni ko'radigan bo'lsak asoso grammatikamiz qo'llangan gapni yakuni taklif va buyruq bo'lmasligi kerak ya'ni bunday asoso grammatikamiz bilan bog'lagan sabablarimiz yakuni buyruq va taklif ma'noda gap bo'lmasligi kerak ya'ni nalshiga sane kalkayo obu havo yaxshiligi sabab tog'ga boramizmi bu taklif gap demak taklif gap bo'lsa aso grammatikamizni qo'llab bo'lmas hmm? ekan yoki anavi kino qiziqarligi sabab bir bor ko'ring bu buyruq gap ya'ni yuqorida aytganimiz kabi asoso grammatikamiz kundagi ya'ni buyruq va taklif mazmuni kelmaydi endi mana shu ma'noda gap kelsachi ya'ni buyruq va taklif ma'no bo'lib qolsa biz asos soni o'rniga nk grammatikamizdan foydalanganimiz ma'qbul ya'ni nk grammatikamizdan keyin qo'llanilgan grammatikadan chegarasi yo'q misol uchun sanikalkayo ob havo yaxshiligi sabab tog'ga boramizmi hmm? yoki choyu anovi kino qiziqarliligi sabab bir bor ko'ring bu yani, buyruq gap ya'ni taklif va buyruq gaplar bilan grammatikamiz birikishi mumkin lekin asoso grammatikamiz bunday gaplar bilan foydalanib bo'lmaydi endi ikkinchi farqni ko'rib chiqamiz ikkinchi farqi asoso grammatikamizni avvalda o'tgan zamon qo'shimchasini qo'llab bo'lmaydi lekin nika grammatikamiz avvalida o'tgan zamon qo'shimchasini biriktira olamiz misol uchun chumare shvi oso oso bo'lmas ekan ya'ni bu yerda o'tgan zamon grammatikasini avvalda qo'shib qo'yganligimiz sababli xato bo'lgan biz mana bu asosiy so grammatikamizdan avvalda hech qanday zamon qo'shimchalarini qo'ymaymiz misol uchun chumare shvi oso Kombu ya'ni hafta oxirida dam olganligim sabab bugun o'qishim kerak deyilyapti ya'ni bu yerda o'zi o'tgan zamon mazmuni gapni mazmunidan kelib chiqadi o'tgan zamon belgisini qo'yish shart emas qo'yib bo'lmaydi va k grammatikamizga keladigan bo'lsak zamon qo'shimchalarni olaveradi misol uchun chumare shviosnika siinika orn hafta oxirida dam olganligim sababli bugun o'qishim kerak deyilyapti bu yerda o'tgan zamon birikmasini qo'ysak bo'laveradi shuningdek ushbu grammatikamiz yana bir muncha farqi bor odob bilan biror bir narsa sababni tushuntirayotgan paytimizda nk grammatikamizni qo'llash maqsadga muvofiq emas chunki bu yerda nk grammatikamizni qo'llaydigan bo'lsak xuddiki sababga urg'u berayotgan bo'lamiz ya'ni odob bilan gapirayotgan paytimizga paytimizda mana bu ka grammatikasi emas asosy grammatikamizda foydalangan maqbul hisoblanadi misol uchun susi ya'ni ustoz kechirasiz ya'ni yo'l tirbandligi sabab kech qoldim bu yerda xuddiki yo'l tirbandligiga ko'p urg'u berilganligi sababli bunday odob bilan kechirim so'rayotgan vaziyatingiz nimadir iltimos qilayotgan vaziyatingizda mana bu nika grammatikamiz o'rniga ko'proq asos grammatikamizda foydalangan yaxshi ya'ni ustoz kechirasiz krima ko yo'l tirbandligi sabab kech qoldim degan mulozamat ya'ni odob bilan gapirganimizda asoso grammatikamizdan foydalansak bo'laveradi ushbu grammatikalarimiz o'rtasidagi farqni um, ko'proq og'zaki nutqda amal qilinmasada lekin rasmiy nutqlarda yozma nutqda albatta mana shu grammatikalar qoidani bilgan holatda qo'llashingizni tavsiya etaman bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi dars yuzasidan fikrlar bo'lsa albatta yozib qoldiring keyingi video darslarimizda ko'rishguncha